Poytaxtimizda bugundan Oliy Majlis Senati, Adliya Vazirligi, Inson huquqlari bo'yicha milliy markaz, Yuksalish umummilliy harakati hamkorlikda faol fuqarolar haftaligi o'z ishini boshladi. 17-iyunga qadar davom etadigan tadbirlarda konstitutsiyaviy islohotlar jarayonida nodavlat tashkilotlar faolligini oshirish, jamoatchilik ishtirokini kengaytirish kabi jihatlarga alohida e'tibor qaratiladi. Ayni daqiqalarda hamkasbim Sadoqat Ochilova mazkur haftalikdan to'g'ridan-to'g'ri jonli efir orqali ma'lumotlar taqdim etishga shay. Marhamat, Sadoqat. Что, вот именно сейчас, вот, как организатором хочу поблагодарить Юксалиш. Assalomu alaykum, rahmat, kun xayrli bo'lsin. Ta'kidlaganingizdek, bugundan e'tiboran mamlakatimizda faol fuqarolik haftaligi boshlandi. 5 kun davomida 18 ta manzilda 30 dan ortiq tadbirlar orqali 3 mingdan ortiq ishtirokchi. Endigi vazifalarni, ya'ni o'sha taraqqiyot strategiyasi doirasida mamlakatimizda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish istiqbollarini muhokama qilishadi. Va shu o'rinda ta'kidlashimiz lozim, bugun O'zbekiston konstitutsiyaviy o'zgarishlar jarayonini boshdan kechirmoqda va mana shu jarayonda o'sha oldin amalda bo'lgan davlat, jamiyat, inson tamoyili, endilikda inson jamiyat davlat tamoyiliga o'zgartirish va bu borada davlatimiz rahbari tashabbusi bilan kiritilgan o'sha jamiyat endi islohotlar tashabbuskoriga aylanishi kerak degan tamoyilni endi o'sha konstitutsiyamiz orqali mustahkamlab qo'yish borasidagi harakatlar boshlangan. Endi mazkur jarayonlarda nodavlat tashkilotlarning, fuqarolik jamiyat institutlarining harakatlari qanaqa bo'ladi, ularning ishtiroki qanaqa bo'ladi? Shu borada bugundan e'tiboran mamlakatimizning barcha hududlarida muhokamalar boshlanadi. Endi bu ham bejizga emas. Demak, fuqarolik jamiyat institutlari barcha o'sha qatlamni o'z ichiga qamrab olganligi nuqtai nazaridan o'sha islohotlarni o'sha keng qamrovli bo'lishini ta'minlaydi va bu borada islohotlarning adolatli bo'lishini ta'minlaydi. Biz mazkur jarayonlarda fuqarolik jamiyati institutlari bugun qanday takliflar bilan chiqyapti, qanday tashabbuslar bilan chiqyapti? Shu haqida gaplashmoqchimiz. Demak, Yuksalish umummilliy harakati koordinatori bizni yonimizda Nigora opa Karim Berdiyeva. Nigora opa, biz aytdik, bugun mamlakatda o'sha konstitutsiyaviy o'zgarishlar jarayoni ketyapti va mazkur jarayonlarda fuqarolik jamiyat institutlarini harakatlari faolligi qanaqa bo'ladi endi? Kutib qolamiz, juda ham faol ishtirok etishligiga, chunki bugungi tadbirlarimizda biz nafaqat mahalliy jamoatchilik kengashlik jamoatchilik ishtiroklarini, fuqarolarni taklif qilmoqdamiz, balki Markaziy Osiyo davlatlarining, undan tashqari chet el ekspertlarini ham jalb qilganmiz. Ular juda ham yaxshi takliflarni va g'oyalarni ilgari surishadi degan umiddamiz. Bugun mana shunday harakatlanish kerak emasdi. Nega deganda, mamlakatimizda keyingi yillarda nodavlat tashkilotlarga bo'lgan e'tibor kuchaydi, fuqarolik jamiyat institutlariga bo'lgan davlatning e'tibor, imtiyozlar kuchaydi. Endi o'z-o'zidan ularning harakati ham kuchayadi bu jarayonda. Albatta, shuncha imtiyozlar yaratilgandan keyin hozirgi kunda fuqarolik jamiyat institutlari hamda nodavlat notijorat tashkilotlariga ularning salohiyatini oshirish bo'yicha katta ishlar amalga oshirilmoqda. Mana shu natijalarini bugungi mana shu bir hafta davomida forum haftaligimiz davomida albatta ko'ramiz degan umiddamiz. Albatta, hozirgi kunda juda ham kuchli fikrlar bilan fuqarolik jamiyat institutlarimiz o'z fikrlari bilan chiqishmoqda. Davlat tomonidan ishlab chiqarayotgan qonun loyihalarida, muhokamasida hamda takliflar bilan juda ham faol ishtirok etishyapti. Bundan tashqari, davlat idoralari huzuridagi tuzilgan jamoatchilik kengashlari tarkibida ham hozir nodavlat notijorat tashkilotlari mavjud. Ular ham o'sha faoliyatda ham juda ham yaxshi takliflar bilan eng chekka hududlarda bo'layotgan muammolarni o'rganib, asoslangan holda o'zligini fikrlarini bildirib kelishmoqda va yuqori turuvchi davlat organlariga ham mana shu fikrlar yetib borib, natijalari albatta ko'rilmoqda hozirgi kunda. Rahmat ma'lumotlar uchun. Biz shu o'rinda o'sha suhbatdoshimizning fikrlarini to'ldirmoqchimiz. Bugun nodavlat tashkilotlarga davlat tomonidan e'tibor juda kuchaydi. Buni raqamlardan bilib oladigan bo'lsak, qariyb 4 yil oldin mamlakatimizda o'sha 50 dan ortiq fuqarolik jamiyat institutlari, nodavlat tashkilotlar faoliyat yuritgan bo'lsa, bular bugun ularning soni 10 barobar oldi. Demak, ularning harakati ham mana shunga qarab bugun yanada kattalashadi, ularning maqsadlari ham kattalashadi va bir hafta davomida 5 kun aniqroq aytadigan bo'lsak, 5 kun davomida bo'lib o'tadigan barcha tadbirlarda 3 mingdan ortiq ishtirokchilar, demak, yangi fuqarolik jamiyatini ravnaqi yo'lidagi harakatlarda o'zlarining kerakli bo'lgan tashabbuslarini, kerakli bo'lgan takliflarini bildirishadi. Biz mazkur jarayonlardan efirlarimiz orqali ma'lumotlar berib borishga harakat qilamiz. Studiyamizda hozircha shu. Ma'lumotlar uchun rahmat. Hamkasbim faol fuqarolar haftaligidan Sadoqat Ochilova bizga to'g'ridan-to'g'ri
dasturi jonli efir orqali ma'lumotlar taqdim etdi. Dasturimiz davom etadi.